og'u, qora dori. Uning achchiq oqibati barchamizga kundek ravshan. Afsuski, nafsi yo'lida necha yostiqlarni quritishdan, majruh bolalar tug'ilishdan qo'rqmaydiganlar ham siz u biz bilan shu jamiyatda istiqomat qilib kelishmoqda. To'g'ri gap bilan nafsini boshqara olmayotgan insonlar tegishli tashkilotlarning tezkor tadbirlarida qo'lga tushmoqda. Namangan viloyatida olib borilgan nazorat reyd tadbirlari davomida nopok kimsalarning kirdikorlari fosh etildi. Har kimning ham sochiga oq oralaganda farzandu nabiralar ardog'ida yashash baxti nasib etsin. Afsuski, oqni oq, qorani qoraga ajratadigan paytda ham xato va kamchiliklar qiladiganlar yo'q emas. Afsuski. Polislar ishtirokida yashash uyizni ko'zdan kechirib qo'yamiz. Ko'zdan kechirishdan oldin yashash uyizda bo'lgan noqonuniy narsa buyumlar, ya'ni o'sha qurol vositasini qimmatli boyliklarga bo'lgan narsa buyumi yoki giyohvand vositasi bormi yo'qmi? Kosonsoy tumanida o'tkazilgan qoradori 2022 tadbiri davomida tumanning Taxtako'prik mahallasi Soyboy ko'chasida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan fuqaroning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Mazkur hovlida makkajo'xori ekinlari orasida 4 tup o'tkir hidli ko'kimtir rangdagi nashasimon o'simliklarni parvarish qilib kelayotganligi aniqlandi. Ko'zdan kechirish davom ettirilib, hovlining devorlari tagida chekish maqsadida nashasimon o'simlik qismlarini quritish maqsadida yoyib qo'yilganligi hamda og'ilxona ustunida qora rangli tselofan paketda quritib maydalangan nashasimon o'simlik qismlari borligi ham aniqlandi. Mutaxassislar ishtirokida maxsus tarozida o'lchanganida mazkur vositalarning birinchi o'rami 578 gram, ikkinchi o'rami 89 gram ekanligi aniqlandi. Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi eksport kriminalistika boshqarmasining xulosasiga ko'ra, ushbu moddaning sof og'irligi 663.143 gram bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi ko'rsatilgan. Ushbu holat bo'yicha tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Pop tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan nazorat ostida xarid qilish tezkor tadbiri davomida muqaddam sudlangan 1986-yilda tug'ilgan fuqaro jalb etilgan xaridorga 3 litrli hajmdagi shisha bankaga solingan giyohvand moddaga o'xshash o'simlik bargining maydalangan qismlarini 6 million so'm pul evaziga sotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlangan. Uning yashash uyi va yordamchi xo'jaliklari ko'zdan kechirilganda uyning past qismidagi xashakxonasi oldidan 10 tup o'tkir hidli ko'kimtir rangdagi giyohvand moddaga o'xshash o'simlikning tanalari borligi aniqlanib, tekshirib ko'rish uchun olingan. Aniqlangan moddalarning sof og'irligi 1 kg 450 gramni hamda yashash uyidan olingan 10 tup giyohvand moddaning tanalari sof og'irligi 450 gramni tashkil etgan. Pop tumani hududida joylashgan Namangan yo'l patrul xizmati maskanda Vodiy Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli avtomashina yo'lovchisi xolislar ishtirokida yoni ko'zdan kechirilganda egnidagi shimning cho'ntagida hamda paypoqlarining orasidan 4 bo'lak giyohvand moddaga o'xshash moddalar borligi aniqlanib, tekshirib ko'rish uchun ichki ishlar bo'limi ixtiyoriga olingan. Olingan daliliy ashyolar jami 52 gram ekanligi aniqlandi. Hozirda aniqlangan holatlar bo'yicha tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Xulker Ismoilov va Lutfullo Ibrohimov, Namangan.